قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Falastinni sotishdan bosh tortgan Usmoniylar xalifasi Abdulhamid II. Men janob Yertsilga bu haqda boshqa o'ylamaslikni maslahat beraman. Falastin mening shaxsiy yerim emas. U butun musulmonlar diyori. Mening bobolarim bu yer uchun 100 yillab kurashib, uning tuprog'i musulmonlarning qoni bilan sug'orilgan. Yahudiylarga tilagim, millionlaringiz o'zingizga siyloq. Agar Usmoniylar xalifaligi qachonlardir qulaydigan bo'lsa, shunda sizlar uni bepul olasizlar. Biroq men hayot ekanman. Allohga qasamki, men uchun tanamga xanjar sanchilganligi Falastinni islom o'lkasidan ajralib qolishiga qaraganda yaxshiroqdir. Musulmonlar xizmatchisi Abdulhamid II. Biz aka-uka Barbarossa urush va Xayruddinning Andalusiyadagi inkvizitsiyasi Yevropadagi minglab musulmonlarni qutqarganligini aytib o'tdik. Ular ikkalasi Usmoniylar xalifasining buyrug'iga binoan minglab musulmonlarni kemalarga chiqarib, Jazoir va Shimoliy Afrikaga olib o'tishgan. Xristianlar musulmonlarni quvg'in qilish bilan cheklanib qolmay, katolik diniga o'tmaganlarni barchasini qatl qilganlar. Hatto ulardan protestant xristianlari ham omon qolmagan. Yahudiylar ham o'sha terrorist ispanlarning qurboni bo'lganlar. Kastiliya katoliklari Andalusiyani to'liq egallab olganlarida yahudiylarni Ispaniyadagi ekstremist xristianlardan faqat musulmonlar qutqarib qolishgan. Shuningdek, aka-uka Barbarossalar va flotning boshqa qo'mondonlari minglab yahudiylarni Usmoniylar xalifaligining kemalarida musulmon o'lkalarga olib o'tganlar. Bundan tashqari, yevropalik xristianlar yahudiylarni rimliklar bilan biriktirib, xristianlarga qarshi chiqqan degan ayblov bilan ularni Yevropaning boshqa o'lkalaridan ham quvib chiqarishganda Usmoniylar xalifaligi ularni qabul qilgan. Yevropada turli davrlarda yahudiylarga qarshi ommaviy qirg'inlar bo'lib turgan. U paytda musulmonlar o'zlari bilan yashagan boshqa xalq vakillariga ham yaxshi munosabatda bo'lganlar. Bu borada payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan o'rnak olganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning bu sabog'i Andalusiyadagi islom o'lkasida yahudiylar va xristianlar musulmonlar bilan tinch totuv yashaganlari bunga yaqqol misoldir. Shuningdek, Yevropadan qochgan yahudiylarni Usmoniy musulmonlari qabul qilishib, ularga chiroyli muomala qilishgan. Usmoniylar ularga hozirgi Gretsiyaning Saloniki shahrida yer ajratgan. U paytda bu shahar Usmoniylarga tegishli edi. Shunda yahudiylar Usmoniylar xalifaligining himoyasi ostida tinch hayot kechirganlar. Biroq bu ko'rnamaklar xristianlarning qirg'inidan qochib qutula olmagan bir paytda uyiga olib kelib mehmon qilgan bu o'lkaga qarshi bosh ko'targanlar. Ba'zi yahudiylar islomni qabul qilganini oshkor qilganlar. Ular tarixda donme, o'zgargan yoki murtatlar nomi bilan tanilgan. Bular musulmonlar bilan inoq yashab, ba'zilari davlatning yuqori lavozimigacha ko'tarilishgan. 19. asrning oxirlarida Usmoniylarning yulduzi so'na boshlaganda, Donmi yahudiylari xalifalikni yo'q qilish maqsadida millatchi turklar va boshqa kuchlar bilan ittifoq tuzadilar. Ammo xalifa Abdulhamid II ning hukumatiga kelishi bilan ularning niyatlari amalga oshmay qoladi. Usmoniylar imperiyasining iqtisodiy ahvoli og'irlashgan bir paytda Sionistlar harakatining rahnamosi Theodor Gertzl Usmoniylar xalifasiga yahudiylarni Falastinga ko'chib kelib, o'sha joyda qaror topishlari uchun yer ajratib berishini so'rab, 150 million funt sterling taklif qiladi. Lekin Usmoniylar zurriyoti Abdulhamid II bu taklifni qat'iyan rad etadi. Undan keyin dunyoviy avtoritar va milliy g'oyalarga chaqirib, islom tamoyillariga qarshi kurashgan yosh turklar siyosiy tashkiloti tashkil qilinadi. So'ngra yuqori martabali amaldorlar birlashib, Birlik va taraqqiyot qo'mitasiga asos soladilar. Bu yosh turklar harakatining harbiy qanoti qatori tuzilgan. Bu partiya 1909 yili davlatga isyon ko'tarib, Abdulhamid II ni taxtdan qulatishadi. So'ngra ular qahramonimizni bir paytlar Yevropadan qochib kelgan yahudiylarni joylashtirgan Saloniki shahriga surgun qilishadi. Abdulhamid II o'sha joyda 1918 yili 10 fevralda vafot etadi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Lekin İslom xalifasi o'zi ta'lim olgan bir shayxga isyonchi sionistlar inqilobi haqida yashirin noma yo'llashga muvaffaq bo'lgan. Sulton Abdulhamid Xon II taxtdan qulatilgandan so'ng Kamol Otaturk degan bir general paydo bo'ladi. Bu odam islom ta'limotlarini yomon ko'rardi. U 1924-yili Usmoniylar xalifaligiga barham bergan. Shu bilan birga Turkiyadagi islomiy hukmlarning bir qanchasini man qilgan. U Usmoniylar xalifaligi foydalangan arab alifbosini lotin alifbosiga o'tkazgan. Davlatdagi muftilik xizmatini bekor qilib, arab tilida aytiluvchi azonni turk tilida aytishga buyruq bergan. Tan uludur, tan uludur. Shuningdek, musulmon ayollarni hijob kiyishlarini man qilgan. Juma kunlik dam olishni shanba va yakshanba kunlariga o'tkazgan. Bunga qarshi chiqqan bir qancha musulmon olimlarini qatl qilgan. Shuningdek, Otaturkchilarga qarshi chiqqan 10 minglab musulmon muxolifatlarini ham qamab quvg'in qilgan. Turkiyada faoliyat yuritayotgan Qur'on yodlash madrasalari va boshqa diniy o'quv dargohlari yopilgan. Shunda odamlar Turkiyadagi islomning quyoshi so'ndi deb o'ylab qolishgan. Bundan ko'p vaqt o'tmay, hukumat sohibi bo'lgan buyuk Alloh taoloning qudrati ila ajib voqealar ro'y beradi. Bu haqida keyin hikoya qilamiz. Kanalimizga obuna bo'ling va bizni doimo kuzatib boring.